Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun yanvar oyi 2022-yil turibmiz. Travilkani vabshe udarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bir kunda 100 ming so'mdan 200 ming so'mgacha daromad qilsalar ham bo'ladi. Bir oyda bemalol pulni chiqara olasizlar. Mashina qanaqa qilib pulni chiqarsa bo'ladi, nechta yo'l bo'ladi, dastlabki xizmati bor yo'qligini hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Farg'ona viloyati Kirgili degan joyimizda Avaz akam, To'kir akamiz chiqaryaptilar buni. Bemalol video opsionasiga nomerga hozirroq aloqaga chiqib zakaz qilishlari mumkin bo'ladi. Mana endi drabilkamiz Avaz akam tayyor qilib, men kelishimga kutib turgan ekanlar. Shuni chiroyli qilib bir obunachilarimizga ko'rsatib, somon chiqarsak bo'ladi. Hozir yana donimiz ham bor-a. Bundan tashqari nimalar chiqariladi? Xullas bu sotali makkalarimi, makkani sotasi bilan chiqaradi. Makkani o'zini ham chiqaradi. Makkani o'zini ham chiqaradi, bug'doyni. Xashak, somon, qoya, ko'l narsadan tashqari qolgan hamma narsasini chiqaradi. Quruq narsani chiqaradi. Motori 4,5 kilovat, 3